في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Hürmetli bizni Hadiya TV kanalının kuzatuvchilari ve bizlerini kuzatib borayotgan vatandagi ve chet eldagi barcha aka-uka, opa-singil birodarlar. Mana bu ukamizni ismi Muhriddin. Bu ukamizni juda ko'pchilik taniydi, ko'rgan. Bu ukamiz o'zi ko'p bir shunaqa blogerlik ishlarini qilib yurgan, juda bir Allohning yo'lida juda bir ko'p ishlarini qilib yurgan, hammalar guvohsizlar bunga. Mana o'tgan yili bu ukamizni videosini ko'rganlar bor oramizda. Bu ukamizni videosini Uzbum kanali video qilib chiqargan. Sababi bu ukamiz mana 12 yil oldin pazvonochnikini belini massaj qilishdi oqibatida nogiron holatga kelib qolgan. Mana oxirgi paytlari mana pochkasi ham ishdan chiqib, hozir mana kateterda yotibdi bu ukamiz. Alloh taolo shifo bersin. O'tgan yili chiqilgan videolarda, Uzbum qilgan videolarga tushgan mablag'larga mana inshaalloh ukamiz ancha bir lichenalar oldi, muolajalar qilib, lichenalar olib mana bir yil davomida ancha o'ziga keldi. Mana yana hozir mana holati yana og'irlashib boryapti. Siz azizlardan bu ukamiz uchun yordam berishingizni so'rab qolamiz. Inshaalloh bu ukamiz ayaqqa turib ketsa, yana Allohning yo'lidagi xizmatlarini yana davom ettirsa, chunki Alloh subhanahu va taolo aytadiki, kimki bir mo'min bandani yordamida bo'ladigan bo'lsa, albatta men unga yordam beraman deydi. Kimki bir so'm sadaqa qiladigan bo'lsa, men uni 10 barobardan 700 barobargacha qaytaraman degan va'dalariga muvofiq mana shu ukamizga yordam berishingizni so'rab qolamiz. Bu ukamiz hozir holati qandayligi va bu holatga qanday tushib qolganligi haqida o'zini og'zidan eshitsak. 2008-yil umurtqamni massaj qildirganimda nerv tomirini ezib qo'ygan. Nerv tomirini ezib qo'yib, shunda 2008-yil yurolmay qolganman. 2008-yildan beri yurolmayman. Keyin ancha xalq tabobati bilan nima qildik, lichena qildik, tabiblarga bordik. Keyin 2014-yil Bishkekda operatsiya bo'ldi. Unda holatim yaxshi edi. Ancha Bishkekda ham yurib ketasan deyishdi. Bir yil ichida iloji foyda bermadi Bishkekda ham. Keyin pochkam yotorganda pochka og'irlashib, pochka ishlamay qoldi. O'zi 7-chi sinfda bitta pochka ekan. Tug'ma shunaqa ekanmi? Tug'ma deyishdi, bitta pochka ekan. Bu ham bir 30% ishlayapti ekan, juda ham og'ir. Og'ir. Shu karantin holat, karantinda juda ham ahvolim og'irlashib qoldi. Pochka ishlamasdan istima chiqib karantinlarda juda ham qattiq qiynaldim. Banisaga tez-tez yotib turardim, pochkamni jinab turardim. Banisaga yotishni ham imkoni bo'lmay qoldi. 6 oyda bir, 3 oyda bir banisaga yotib, pochkamni jinab turardim. Hozir pochkamni ahvoli hozir 30% ishlayapti. 30% ishlab, agar kateterda 24 soat kateterda turibman. Agar kateter bo'lmasa, to'lib ketib qolib, nima to'lib ketib qolib, chiqish qiyin bo'lib, istima chiqib, aptit bo'lmay, ko'ngillanib, juda ham og'ir holatga kelib qolyapman. Tanaga tarqab ketyapti. Tanaga tarqab ketdi qolyap. Ya'ni srochni kateter qo'yib turibman, o'zim qo'yapman samostatni. Ha, o'zing kirgizyapsanmi? Mana shu YouTube'da shu kateter qo'yish degan videolarni ko'rib, o'rganib olib, kateter qo'yib turibman. Hozir bu pochkani almashtirishlik uchun qayerda qilinadi va pochkasini beradigan donor bormi sizga? Donor agar pochka berish kerak bo'lsa, ayam beraman degan. Ayam o'zim pochka beraman degan. Operatsiya Hindistonda bo'lar ekan. Hindistonda operatsiya o'sha 30 ming 35 ming ash peresatka pochka, umurtqa, ikkita operatsiya tendaniga bo'lar ekan. Ash Hindistonda operatsiya so'rashni deydi. Endi 1 yil oldin bu video nima qilganmiz, murojaat qilib, 1 yil oldin so'rashni operatsiya degandik.
Hozir Toshkentga borganimizda Toshkent o'zimiz davolayveramiz deyishdi. Toshkentga ozgina ham qudratimiz yetmay qoldi. Shu o'zimizda lichayna qilib imkon qilamiz degandik, imkon bo'lmadi. 1 yil davomida keyin karantin bo'lib qoldi. Mana 7 oy 8 oydan beri karantinda uydamiz. 1 yil bo'ldi shu murojaat qilganimiz. Alloh sabr bersin, Alloh shifo bersin. Mana hammanglar guvoh bo'lib ko'rib turibsizlar, mana shunday holatda yosh juda qiyin. Oyoq ishlamasa, pochka ishlamasa, kateterda yotadigan bo'lsa, bu holatni tasavvur qilib ko'radigan bo'lsangiz ham o'zi juda bir qiyin holat. Shu ukamizni mana hozir o'zi og'zidan eshitdilar qanday holatdaligini. Bu ukamizni pochkasini almashtirishlik uchun Hindistonda 30 ming 35 ming AQSh dollari miqdoricha mablag' ketadi. O'tgan yilgi qilingan videolardagi tushgan mablag'larni shu kungacha qilib lichinalar qilishdi. Mana Toshkentga borib keldik dedi. Undan keyin karantin bo'lib qoldi. Karantinda lichina olishdagi imkoni bo'lmadi. Mana endi siz azizlardan yana yordam so'rashlikka majbur bo'lyapmiz. Aka-uka, opa-singil birodarlarimiz shu ukamiz uchun oyog'iga turib, oyoqqa turib ketishlik uchun va pochkasini almashtirib kelishlik uchun yordam berasizlar degan umiddamiz. Alloh rozi bo'lsin shu onasidan ham, ona mehribonligidan hatto pochkasini berishlikka ham tayyor turibdi. Qandaydir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, hozirda ekranga telefon raqamlar qoldiramiz va siber kartalar qoldiramiz. Bemalol qanday bir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilishingizlar mumkin bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu ukamizga shifo kamol ato etsin. Shu qatorda butun dunyodagi barcha mu'min musulmon bemorlarga shifo kamol ato etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.